Ibrohimbek laqay. Turkiston arsloni, haqiqiy qahramon, ruslarga qarshi judayam ko'p janglarda liderlik qilgan. Xudoyorxon. Qo'qon xoni, ruslarga bo'ysungan va oxiri qo'zg'olondan so'ng Orenburgga qochgan. Aleksandr II. Fitnani boshi. Diyorimizga bo'lgan bosqinlarni boshida turadi. Boshqa generallarni jo'natgan bo'lsa ham Chimkent, Toshkent qo'ldan ketadi. Buxoro, Xiva hamda Qo'qon xonliklariga nuqta qo'yiladi. Shermuhammadbek. Vodiyning arsloni, vodiydagi eng katta to'qnashuv borki, ustida Shermuhammadbek turadilar. Afsuski, Afg'onistonga qochishga majbur bo'ladilar. Muzaffarxon. Buxoro amiri, Buxoro ruslarga qarshi jangda mag'lub bo'lgandan so'ng bo'ysunishadi. Stalin. Stalin uchinchi bosqinchi deyishim mumkin. Meni fikrimcha, lekin zarari ma'naviy jihatdan juda yomon. Dukchi eshon. Andijon 1898-yili Andijonda shahar egallab olinadi, lekin oxir oqibatda Dukchi eshon qo'lga olinib qatl qilinadilar. Qahramon. Asfandiyorxon. Xiva xoni, lekin kuch Junaytxon tomonidan bo'ladi. Rossiyaga bo'ysungan bo'lishadi, ya'ni ruslarga 1908-yili Junaytxon tomonidan qatl qilinadi. Lenin. Lenin eng katta bosqinchilardan bittasi, lekin Aleksandrdan keyin deb hisoblayman. Uning vaqtida biz tomonga juda ham ko'p hujumlar amalga oshiriladi.